Assalomu alaykum. Xudo xolisa biza Osiyo Vending Expodamiz. Xo'p, bizlar shu Pullbox degan loyihamiz bor. Biz bu vendinglarni integratsiya qilib beramiz. Sizlarga to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqaruvchilar nomeri va eng oxirgi vending texnologiyalarini ko'rsatib boramiz. Kelinglar, prosess ko'rsatamiz. Hozir 30 ga yaqin kompaniyalar bor. Ularning vendinglarini bir qator ko'rsatib, narxlarini xudo xolisa Telegram kanalimizning linkini qo'yamiz. O'sha yerda ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Hop, bizda Banding degan vending mashinasiga keldik. Kelinglar, xudo xolisa ular bilan gaplashib ko'ramiz. Kelinglar, bir qator o'zi nima vendingligini ko'rsatib boramiz. Demak, bularda asosan bir xil, ya'ni ko'ryapsizlar, o'sha ekranli vendinglar bo'ladi. Bizda ham o'sha Radiomer degan kompaniyada qiladi. Demak, ekran narsalar bor. Biz platashka joyini biz qilib beramiz. Xudo xolasa mana ko'ryapsizlar. Bu yoqdan ham ko'rsanglar, deyarli bir xil o'sha kichkina hammasi boyagi bitta ekranda. Hop, hozir qilib egalar bilan gaplashib, kontakt almashib, xudo xolasa Telegram kanalimizga qo'yamiz. Hozir ko'rdik, o'rtacha $1200 ekan vendinglari. Tak, endi biza boshqa vendinglarga boramiz. Hop, oxirrog'ida keldik. Ko'rsatib berishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Visitga tugayapti. Mana endi yozib qo'yibdi, bu gul ekan. Gul uchun 2200 yuan ekan. Endi gullar uchun bu. O'zi ko'pchilik vizitkani pishirayapti. Bizada shu asosan mana xolodilnikli vendinglar kerak bo'lsa, bular bilan ham misol uchun gaplashsak bo'ladi. Hozir bular bilan shu kontakt almashib, o'zimizga Pullbox kompaniyasi haqida ma'lumot berib va bularni fransiyasini olishga harakat qilamiz. Mana ko'p hozir Xitoyda moda bo'layotgan vending, masalan, bitta monitor, shu xolodilnik qo'yiladi, ichida narsalar bo'ladi, o'zingiz tanlab olasiz. Endi bu yerda o'g'irlik qilsa mumkin, menimcha shu arzon chiqadi. O'sha hammasi misol uchun nima bo'lsa, например, ko'p narsa ketadi, qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda o'zida kameralar bor, o'sha yerda integratsiya qilib yo'lga qo'yish mumkin bo'ladi. Endi asosan shular, endi mana o'yinchoq sotadigan vending ekan bu yerda. O'yinchoqlarni ko'rib sinab olishingiz mumkin. Hozir mana biza Havu degan demak vending mashinalarga keldik. Mana bu muz marozin sotadigan, bizda juda ko'p qiziqish bo'layotgan vending mashin. Bu pizza sotadigan. Pizzani isitib, tozalab ko'rsatib beradi. Mana bular o'zi yig'ishtiryapti. Bu yerda esa mana parfyum sotadigan, shu bilasizlar, biz shu birikda yo'lga qo'yganmiz. Bu kichkinagina shu apparat ekan, xolodilnik. Bu yerda mana gul sotadigan vendinglar bor. Qaranglar, gul sotsa bo'ladi. Aytganimizda o'rtacha 2000 atrofida turadi bular. Muz sotadigan. Muz sotish ham bizda yo'q hali. Bular kofe ekan. Bu tirnoqqa lakka qo'yib beradigan vending. Hozir hammasi narxlarni xudo xolisa bilib nima qilamiz. Bu aytganda ice cream sotadigan vending. Hop, narxlarni xudo xolisa nima qilamiz. How? Do you have someone to o'zini printerlar ham birga? Yes. Yeah. English. So this is a food case with a machine. Okay. It's not vending machine. Okay, how much this one? 3,600. This is our the compromise player. This is me. This is my Witcher. We can send prices to this, okay? Okay, sure. Xitoyda mana 24 soat o'z-o'ziga xizmat ko'rsatadigan magazinlar ham rivojlanyapti. Yerda hech qanday odam bo'lmaydi. O'zingiz misol uchun apparatlarga to'lov qilib ketasangiz bo'ladi. Mana shunaqa phone case ekan, misol uchun bu iPhone, Androidlarga xuddi shunaqa kompaniya. Bu bitta shaharga misol uchun 2-3 ta qo'yib qo'ysa yetadi, ja unaqa ko'p bo'lmaydi. Thank you. Demak, o'sha ko'pincha samoykalarga qo'yishga mana shunaqa kichkina vendingchalar ham zo'r bo'ladi. Bularni ham narxlarini bilib tashlaveradi. Hi. How are you? Demak, hozir bular bilan vizitka almashib qolamiz. Hi, my name is Jamshid. You're a salesperson, right? Do you know English, right? Yeah. So this is my contact here. Okay. I need the price of this mini vending machine. Okay, just have WeChat. We can send you the catalog and Yes. This is your WeChat. Yes. Okay, so where are you from? I'm from Uzbekistan. Okay. Look, we are integrated company, so we integrate with all banks and all payment system in Uzbekistan. We have a devices and the cash and cashless systems, okay? Yeah. So we will install this to your vendings and sell in Uzbekistan, okay? Bitta sovg'a berib qo'yamiz, hozir xursand qilish uchun. Now they give us one popcorn. Inglizcha gapiryapti. Pullar kinolarga qo'yib qo'ysangiz, o'rtacha bizga 1,5-2 mingga borishi mumkin. Lekin xudo xolisa yaxshi joyga qo'ysa, bir oy damasi bir 6 oylarda o'zini qilsa kerak. Do you have catalog, right? Will you share? We send you the catalog and the price. WeChat, right? WeChat. My boss. Yeah. And you. Okay. Do you add me, right? And you know. 叫你现在讲。 We are the biggest integrated company in Uzbekistan. We already integrated more than 3,000 vending machines in Uzbekistan, okay? Oh, okay. So we know what to price, what to sell, and where to sell vending machines, okay? Okay. Vending. Yes, this is me. Okay. Okay. Uzbek. 对。 Yeah, Uzbekistan, 他说这是他们的工作。 We can help to sell your products in Uzbekistan, okay? 通过一下。 Okay. Send all the catalog, okay? Okay. Okay, looking forward. Thank you. Hop, kelinglar, demak,
bu tarafdan ham bir hammasini qarab chiqamiz. Bambukslarni nimadirdan so'qib beradigan vending machine. Bu shu kichkina asosan uyat bo'lsa ham aytamiz, qizlarni o'sha gigiyenistik narsalarni sotadigan. Endi menimcha shu Qozog'istonda bu yaxshi ketgan deyshadi, shu qizlar tualetiga qo'ygan deyshadi. Shunaqa emas. Nomerlarni ortida olib qanday almashib qolamiz. Xuddi shundan juda ko'p kichkina. Endi bu har xil narsalarni sotib kichkinaroq qo'yib, latta mashinalarga qo'ysa bo'ladi. Hop, endi vending mashinasini ishlab chiqarishda ham misol uchun kerak bo'ladigan mana ko'proq priyomniklar, cashless nimalar bulardan olsak bo'lar ekan. Hozir bular bilan kontakt almashib qolamiz. Hop, kelishtirayotgan ekan. Endi mana narsalari mana ungacha qiladigan Androidlar, sistemalar, kartoradiganlar bulardan olsak bo'ladi. Hop, mana Legolardan rasm chizib beradigan vending ekan. Bilmayman bu nima kerak. Rasmga chizish, mana sizga chizib, mantatga taqlab berar ekan. No, bilmadim nima uchun kerak, lekin qiziq menimcha. Ana Legolardan narsalar ko'pda, har xil Lego o'yinchoq sotadigan vending mashina ekan. Bolajonlar yoki qo'ysa bo'ladi, baholisi. O'zbekistonda pul sotadigan vendinglar yo'q. Mana shundan qo'ysa bo'ladi. Mana katta ayniqsa joylarda, har xil joylardan qo'yib qo'ysa, baholisi shu yaxshi sotib qilsa bo'ladi deb o'ylayman. Endi bu nima kompaniya ekan? Amity degan kompaniya ekan. Ko'rsak bo'ladi. Ko'pincha ko'ramiz, ko'pida bir xil o'xshash, ya'ni bu yerda ovqat sotadigan vending bizda yo'q, qo'ysa rivojlantirsa bo'ladi. Sut sotadigan vending ham yo'q. Misol uchun sut sotadigan vending ham qo'ysa bo'ladi, yaxshi ketadi deb o'ylayman. Keyin o'sha RoboShop desa, bundan o'sha narsa sotib olsa kerak. Hop, telefonga narsa chiqaradigan, marojin sotadigan vending o'zi bizda ko'pchilik sezon kelyapti, ko'pchilik qiziqyapti. Bularning eng yaxshi narxlarini topib qolsa xabar berishadi. Nihol. Marojin sotadigan vending, ruscha kommentda qo'ydi. Someone knows English, fine? Yes, of course. Who from? From Greece. Greece, oh great. Uzbekistan. Uzbekistan. Yeah. Oh, okay. We need to price this, okay? Look, we are the big integrated company in Uzbekistan, okay? We will integrate already 3,000 vendings in our platform. We will integrate with APIs on with devices, and we have our showrooms. We can help to sell you your vending machines in Uzbekistan, okay? Okay. This is for the members, okay? This is our cash. Thank you so much. You can take, okay? Like that, and put on your hand. We have also Let's do for you. Yeah, good. Yes, very good. in Uzbekistan. Yes. We have now one client with ice cream. We can integrate with our payment systems, okay? Cash and cashless. All It right. doesn't matter. I will contact your details with him Okay. We can integrate. Okay. in order to give him that you contact with us, and in order for him, because we sell him without our nuggets machine. Okay. Where is your company is located? In Guangzhou? In Guangzhou, yes. In Okay. Nansha. Okay. How much ice cream machines? We start from, I think it's 5,000 This thing to also two different things. More or less, it's $5,000 US. Okay. Can you send WeChat to your Of platform, course. okay? Of course. And any contact so I can reach to you, right? Yes, of course. I'll give you my Okay. card. Let's take a picture for memory, Yes, right? of course. Yeah, very good. Very good. Yes, I'll give you the- Thank Thank you so much. Thank you. Thank you. Take care. Thank you. Hop, marojniy sotadigan vendinglar o'rtacha 5 mingdan boshlanadi ekan. Ha, hop, Qozog'istonda, Qirg'iziston. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zbekistonda. Hop, laminatsiya qiladigan vending mashina ekan. Telefon qo'yadi, laminatsiya qilar ekan. 2 minutda deyapti, laminatsiya qilyapti. Bizda yo'q hali. Chexol taqadiganini ko'rdik, endi laminatsiyadan ko'rganimiz yo'q. Bularni biz kontaktini oldik, bu bo'yicha gaplashamiz. Hop, kaska sotadigan bu ham bizda yo'q. Menimcha sotadi bu. Ha, yoki dezinfektor, clean qilib tozalab beradigan vending ekan, bizda yo'q. Bu ham endi yurmasa ham kerak, chunki bizda bunaqa motorlar o'cha rivojlanmagan. Ha. Hop, plus biza tugatdik bir qatorini, yana bor. Hozir demak, tirnoqqa like qo'yib beradigan vending mashinaga. To'g'risi bizcha qiziqmadik bunga. Bu yerda ham xuddi shu. Endi telefonga narsa qo'yib beradigan. Tugatyapti, sal tezroq ko'rsatishga harakat qilamiz. Biza keyingi yilga ertaroq kelamiz. Har yili bu bo'ladi. Endi mana shu o'yinchoq o'ynaydiganlarga kelinglar, bir qiziq qilamiz. Attraksion. Do you know English, mate? Hi, how are you? Hop, kelinglar, bular bilan o'zi kontak almashib qolamiz. So, how much this cost? What? Yes. Can I try? Yeah. Kelinglar, bir olib ko'ramiz sana. So. Okay. Yeah.
and there will go your call. Hop, bizada borlarida ancha kuchli, chunki mana ko'ryapsiz, mana bu nima? Maybe you wait from you before, and then you can take picture in here. Ha, agar rekord qo'ysanglar rasmga tushirar ekan. No record, No, right? no place. Okay, okay, No good. place. Yes. You can try again. Okay, okay. What's for this? What's it? You can see. Tip, right? Polstarga tips ko'rsatyapti. We are the biggest integration company in Uzbekistan, okay? This is our player. Yeah. This is Your business? yes, this is our business. Look, this is a WeChat, okay? Yeah, I get it. Can and send all the contact. We can help you sell your vending machines, okay? Maybe you can give your business card Yes, to yes, me. yes. Send catalog Yeah, I And- will send the product yeah, catalog and to you. prices, okay? Yeah. Full price, not for us. We resell in our showroom, okay? So with us, you can sell more, right? After about xolodilniklar, lekin bular vending emas, shunchaki ma'lum sotadigan xolodilniklar. Buni ham qandaydir mexanizmlarga ulab vending qilsa bo'ladi. O'zinglarga logo chiqarib berar ekan, mana shunaqa kassada oladigan narsalar bor ekan. This page also can customize. Okay, This page also can. Okay. Yes. okay. It's not your company, right? Bread, packs. Yeah. It's a bread. Coloring the company. Oh, okay. Xolos, mana shunaqa narsalar bor ekan. Can I test? Is it works now? So I can pay or get drink, right? You have the reset. Yes, Visa card. I Yeah, have. yes. You can try. Hop, kelib bitta ishlatib ko'ramiz. Demak, bu ikkinchisiga. No, I have. Need to my card. Hozir mana Visadan to'lab ko'ramiz. I need juice, right? Demak, bosdik. Try. Ha, to'lovni qildik. Autorizatsiyadan o'tyapti. O'tdi. Yes. Ochildi. Then, Ochilgandan keyin, you can make a drink. okay, which one is good? Juice, right? Juice. Juice. Try this. This also not bad. Okay. Hop, ikkita edition oldik. Hop, bularni oldik. Okay. You can close, right? It's just a demo model, so not dark your. How to? There's a camera, right? Yeah. Ikkita kamera ko'radi. How much it was? You mean this machine? Yeah, no, this logo. No need money. Because now not dark your money. Oh, Yes. okay. Just unchalik qo'ygan ekan. Ha. Yeah, and hello, okay. This is from our company, okay? Uzbekistan for memory, okay? Hop, bilan rasm chiqib qo'yamiz. You can send prices, okay? We'll wait. We can take a picture if you want, okay? If you have any questions, you can contact my WeChat. Okay. I send you your Okay. WeChat. Okay. Can you take one photo? Sure. Rasm chiqib qo'yamiz, чтобы logotipini eslab qolish uchun. Xullas, vendinglar ko'payapti. Chunki ularda xolodilnik bitta ga ishlaydigan o'tmasda bo'ldi. Gul vendinglari o'zi tugayapti, riskka to'g'ri joylar ko'rsatyapti. Xudo xolasa, keyingi yilga ham yana kelamiz. Sizlar biz mana bu do'q apparatni olgan edik, qo'yganmiz. Menimcha o'sha foydali bo'lyapti deb o'ylayman. Hop, bu yerda ham asosan mana Iron degan anaqa ekan. Integrated output and one food service make smart retail more very free debdi. Plus xolodilniklari bor. O'zida bular ham narsalar Visa bilan yoki Alipay bo'lingan, biz integratsiya qilib beramiz. Misol uchun sotib olib, apparatlar qo'yib qo'yib, misol uchun nima qilsanglar bo'ladi. Biz ular berishga harakat qilamiz. Xitoydagi safarim davomida eng o'zini oqlaydigan bizneslarda men o'yladim, bu vending biznesi. Agar siz ushbu biznesni qilayotgan bo'lsangiz yoki endi qilmoqchi bo'lsangiz, albatta onlayn to'lovlar zarur bo'ladi. Bizda Poolboxda ushbu qurilma bor. Ushbu qurilma hamma onlayn to'lovlar, Click Payme'dan to'lovlarni amalga oshirib beradi va shuningdek, bizning monitoring tizimimiz bor. Bunda o'sha kunlik, haftalik, oylik to'lovlarni ko'rib chiqishingiz mumkin va shu apparatdan olingan summalarni, filiallar bo'yicha ma'lumotlar, apparatlar aktivligi bo'yicha ma'lumotlar, aloqa bo'yicha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu qurilmani qayerdan olishni bilmayotgan bo'lsangiz, mana nomer, ekranda nomerlarga telefon qiling. Poolbox.uz saytimiz bor, o'shanga kirib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Shu biznesda bo'lsangiz yoki ushbu biznes yuritayotgan tanishlaringizga videoni jo'natib qo'ying. Sog' bo'linglar, videoni maroqli etib ko'rishingiz mumkin. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa, yanada manfaatli videolar chiqarib boramiz. Hop, final yopilyapti ko'p anaqasi. Mana kompaniya ulanmasa, internetlarga yozib, kontakt olsanglar bo'ladi. Mana anaqa xolodilniklar ham bor. Maroj olmoqchi bo'lsanglar, misol uchun to'lovni qilasizlar. Eshigi ochiladi. Kameralar bor ekan. Eshigi ochiladi, kamera nima olganinglarni biladi, shu to'lov qilsanglar bo'ladi. Bizda yo'q hali, bundan ham qo'ysa bo'ladi. Shu marojni sotadiganda yaxshiroq varianti deb, arzonroq variant. Kelinglar, hozir bitta bular bilan kontakt almashib qolamiz. Shu yaxshi nimalari bor shekilli. How man? Do you know English?
Okay. Hop, mana $1 dan morojnilar qo'yilgan. Hozir mana bittasini olib ko'ramiz. Demak, bosamiz. Qulf ochildi, ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda zamon ochildi. Qanchadirda ochiladi. Yeah, it took camera. Yo, ikkita kamerasi bor. Bundan chiqib olaveramiz. Yana mana shu chiqildan olib ko'rdik. Oldik, o'zi kamera o'zi yopildi. Do'stlar, 3 ta narsa oldik deyapti. 3 ta narsa $3 bo'ldi deyapti. Do you have WeChat, right? WeChat. Yeah. WeChat'dan olib qolamiz. Xudo xolasa bularni, xudo xolasa nima qilamiz. 3 ta morojnilar bo'ldi. $3 Okay. Can you give catalog? Okay. Thank you. Okay. Yeah, vending mashinalar kuchayapti. Xudo xolasa O'zbekistonda ham ko'payadi. To'liq adobda bular ham integratsiya qilingan. Thank you. Bye. Bo'lgan marta qatoq berib olaylik. This is from Uzbekistan gift to you, okay? Oh, thank you very much. Yeah, okay. Xudo xolasa xursand bo'lib qoladi. Rahmat hammaga. JTMO degan o'zida boyagi brend yaxshi kirib kelgan, o'sha tanish akamiz mana shunaqa qo'lni olib kirib, kofe yo'lga qo'ygan. Endi buni ham tutsanglar bo'ladi, xudo xolasa, endi kofe biznesga qiziqsanglar, endi bizda to'g'risi unaqa kofeni, imенно kofe uchiga qiziqmadik. Vending businessda endi asosiy katta joyda olgan, o'zi katta kompaniya ham qanday bilsa bo'ladi, vending anaqada. Asosiy katta joyni oladi, ular va asosiy anaqa qiladi. Boshlig'ida joylashganlar, o'sha uchun boshqa joylashgan hammasi katta kompaniya. TCN bu 23 yillik kompaniya, misol uchun buni O'zbekistonda sotadigan dilerlar ham bor. Hozir kelinglar mana shu kompaniya bilan vendinglar kontakt olib qolamiz. Demak, Vend Life degan ekan, I need sales manager, right? You are sales manager? You are English? For you. Uzbekistan. Speak English. Yes. Yes, of course. Hop. What kind of product do you need to know? No Uh, more the details. I need the prices of all your vendings, okay? Is it possible? Yeah. We are located in Uzbekistan. It's my WeChat. You can add, okay? So this is our company's player. We integrated all vending machines with payment system in Uzbekistan, okay? Okay, payment system in Uzbek. Okay. Payment system. So can you send all the price list? We cannot send all the price for you, but we can send the catalog for you. Okay. If you want to know the Price? product price, I can send to you. Okay. I need to know your requirements, so Okay. I will call to you. Okay. Do you have any catalog? Yeah. Police Maybe service? you can act my. Qanchalik to'g'ri qilamiz? Biz 1 so'mga narsa yig'ib qo'ydik. Lekin nima deydi? Elektronnik zamon hozir WeChat almashib shu narsalarni yoqdi. Plus mana shu narsa massaj kreslolarni bilasizlar qo'ysanglar bo'ladi. O'sha aeroport turadigan joylar, banklarni joylar qo'yib, bunaqalarni qilib beramiz. Katalog bor ekan, shu bular bo'yicha narxlar olib, xudo xolisa olib turamiz. You can add my WeChat, okay? Okay. Bularda yig'ishtiryapti-yu, qanaqalari bor ekan, buyoqqa. Kostek, popcorn, o'yin vendinglar, shu massaj kreslolar, shu nimadir sotadigan to'rtburchak shu nimalar, shu vendinglar bor ekan. Bu yerda mana o'yinchoq vendinglar, shu hot. Endi tavsiya qilmaymiz-ku, lekin sigaret vendinglar bor ekan. Marojni sotadigan vending. Mana shu ikkalasini ko'rsatganim, yaxshi chiqib turibdi. Plus bular bo'yicha narxlarni olgan edik. Xudo xolisa sizlarga tashlab beraman. TCN endi vending turib aytganimdek ovqatdan tortib maroj sotadiganigacha hozir o'zimizni yana bir taklif qilib shu xizmatlarimizni nima qilib olamiz. Riskga tugadi, yana biznes deydi, bu bizada buncha rivojlanmagan, katta kir moshina. Buni laundry biznes deydi, ana bunga ham plik-pliklar qo'yib qo'ysangiz. Keyin yana biznes deydi, mana shunaqa free qilib beradigan vendinglar yo'q. Misol uchun bu ham kompaniyasi. Hop, ko'rib qo'yib olsak bo'ladi. Mana WhatsApp pizza vendingga qo'yish uchun. Buncha free dardi, nimalar, tovuq toyoqlarni chekimlarni tayyorlab beradi. Pizza tayyorlab beradi. Pepsi Cola qo'yib sotsa bo'ladi ekan mana. Bizlar hozir Guangzhouda, demak bu tarafda Polni Canton Fair bo'ladi. Bu ham exhibition bitta PCD deydi. Poly World Trade Centerda bo'ldi. O'sha yerda 9 dan 11 aprelgacha o'tkazdik. Hozir 19-marta bo'layotgan ekan. Retail Conference and Retail Commercial Smart Equipment and Retail Goods Expo. Bir so'z bilan aytganda, o'sha vendinglarni exposi. Agar sizlar magazin yo'lga qo'ysanglar, post sistemani shu yerdan olib ketsanglar bo'ladi. Agar siz post kompaniyalar bor, programma misol uchun magazinlarga monitor
dollar qo'yib berib naqd pullarni sanaydigan sistemalar qilib beradigan kompaniyalar bor. O'sha kompaniyalarda hamma zapchastlarni shu yerda olib ketsa bo'ladi. O'zbekistonda kim o'sha biznes qilmoqchi bo'lsa, shu ma'lumot sifatida aytamiz. Hop, mana QR kodlari bor. Shu QR kodlariga skaner qilib ekranda ko'ramiz. Endi shu qiziqqan biznes yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlar oladi. Skaner qilib bemalol xudo xolasa o'sha ma'lumot olsa bo'ladi. Endi kelmagan bo'lsa ham shu elektronnik kataloglarni olib, produktlarni ko'rib, xarid qilib olish mumkin. Videomiz yoqdi deb o'ylayman. Videoni to'liq formatda ko'rgan bo'lsangiz, mehnat uchun bitta like bosib qo'yasiz. Xudo xolasa keyingi yil ertaroq kelamiz. Yana ham ko'proq narsa ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yil o'sha sal kechroq kelib, ulgurgancha ko'rsatdik. Hozir mana distka tugadi. Ertaga va bundan keyin blogimizda Canton Fair diskasini bo'ladi. O'shani ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Xudo xolasa men qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. O'sha agar biznes boshlayotgan bo'lsangiz, Xitoy bilan yo'lga qo'yishda yordam berishga o'ylaymanki foydali bo'lyapti. Like bosib qo'yasizlar, e'tibor uchun rahmat. Video ushbu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, sizda apparatlarni qanday xarid qilish bo'yicha savollar tug'ilgan bo'lishi mumkin. Videoda o'sha kontaktlari, o'sha kompaniya nomlari bor yoki to'xtatib pauza qilib rasmga olib Alibaba shu turli xil Xitoy platformalaridan xarid qilishingiz ham mumkin. Shu 3 yillik tajribamiz davomida bizda minglab vending apparatlarni monitoring tizimiga qulaganmiz. O'zi monitoring tizimi nima deganda, shu apparatni savdolari, onlayn qancha sotgan, naqd pullarda qancha sotgan, apparat ishlayapti, ishlamayapti, shularni ko'rib turish uchun dasturimiz bor. Toolbox monitoring tizimimiz bor va shu dasturda davomini ulab berish davomida turli xil tajribamizda ko'plab odamlar sizlarda ham bor mana shunaqa apparaturalar. Olib kelganlari 30 ming, 50 ming dollar pul tiqib olib kelgan, 10 ta 15 talab, lekin yurta olmayapti. Sababi Xitoydan sotib olgan, o'zimiz pullarga ishlamaydi, ishlasa yangi pullarni o'qimaydi. Yangi pullarni o'qisa onlayn, misol uchun ishlamaydi, ya'ni onlayn ishlasa Xitoy serverida sekin ishlaydi va shunga o'xshash turli xil muammolar sabab bu biznes yuritishda qiynalib va natijada shu tikkan pulni yarmiga sotib berishga ham tayyor ko'plab odamlar uchradi. Sizda ham bunday muammo bo'lmasligi uchun bizlar bilan ishlasangiz bo'ladi. Riskingiz ancha kamayadi. O'zimiz siz uchun Xitoydan narxlar savdolashib, bu yerda podключиться qilib berib, u yetkazib, oldingizga olib kelib beradigan davolsa xizmatlarni qilib beramiz. Mana Telegram kanalimiz. Bemalol o'sha yerdan kataloglarni ko'rib, katalogdan narsalarni tashlab, adminimizga jo'natib, 3 kun ichida xudo xolasa siz bilan savdolashib, narx aytamiz, o'sha narxga kelishib, shartnoma qilib, yetkazib, shu biznes yo'lga qo'yishingizda yordam beramiz, qisqasini aytganda. Agar siz o'zingiz olib kelgan bo'lsangiz ham, Xitoydan o'zingiz olib kelgan bo'lsangiz, bizani o'sha aloqaga chiqsangiz, payment kliklarni integratsiya qilishga yordam beramiz va monitoring tizimimizni o'rnatib beramiz. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta Ergashev.uz va Toolbox Instagram, YouTube, Telegram kanallariga a'zo bo'lib qo'ying. Yangiliklardan qolib ketmaysiz va shuningdek, biz turli xil zavodlarda video olganmiz, keyingi videolarda qo'yib boramiz. Yanada chuqurroq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat, sog' bo'ling.